Rossiyada o'zbekistonlik erkak rashk tufayli xotinini derazadan uloqtirib yubordi. Kecha 17-iyun kuni Rossiyada o'zbekistonlik erkak xotinini rashk tufayli ko'p qavatli binoning 6-qavati derazasidan uloqtirib yubordi. Bu haqda Komsomolskaya pravda nashri xabar berdi. Qayd etilishicha, voqea kunduzi Sankt-Peterburg shahrida sodir bo'lgan. 34 yoshli ishsiz o'zbekistonlik erkak rashk tufayli 27 yoshli xotinini ijaraga olingan 2-qavatli kvartiraning ochiq derazasidan tashqariga otib yuborgan. Bildirilishicha, ayol yiqilganidan keyin tirik bo'lgan, so'ng u shifoxonaga olib borilgan. Ammo birozdan keyin ayol shifoxonada vafot etgan. Hozirda erkak qo'lga olinib, unga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgan, deya xabar berilmoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq Qozog'istonda ko'p yig'lagani uchun chaqaloqni 3-qavatdan uloqtirgan shaxsga hukm ham o'qilgandi.